Hammaga salom bo'ladi, sizlar bilan Nagado Gaming. Xullas, bugun sizlar bilan tekin keysdan ochamiz. Tekin keys qayerdan olaman desanglar, men bu Telegram kanalimdan olasizlar. Obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Har kuni 10 ta, 5 ta Telegram, 10 ta, 5 ta promokod tashlayman bu Telegram kanalimga. O'shancha obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni konkurslar ham o'tkazamiz. Men bu Telegram kanalimda har xil keyslar tashaladi tekinga. O'shaning uchun o'tib olinglar. Nagado Gaming esinglardan chiqmasin, bolalar. Xo'sh, biz esa Open Case o'tamiz, Open Case'ga. Xo'sh. Nechta case bor desanglar, hozir bizada 3 ta case bor. Birinchisi hozir. Birinchisi qani? Mana, birinchisi 19 talikdan, ikkinchisi mana bu somsadan, uchinchisi esa mana bu qani? Mana bu skufdan mana. Xo'sh, mana shu uchdan ochamiz. Birinchi bo'lib 19 talikdan boshlaymiz. Xo'sh, qani nima tushakan, bolalar? Ochamiz. Oy. Ну, oltita. Bo'ladi, tekindan. Зато tekindan ochdik, 19 ta pulimiz ham ketmadi. Oltitalik bo'ldik. Xo'sh, somsadan ochamiz endi. O'zbek somsadan ochamiz. Nima tushakan, bolalar? Voy, мусор tushdi-yu. 21. Ну, bo'ladi. Bo'ladi. Chunki biza tekindan ochdik. Ne, tekindan 21 ta. Нормальный. Xo'sh, endi oxirgi keysimiz skufdan. Bundan ham ochamiz. Qani, go, bola. Xo'sh, mana shu pichoqlardan bittasini berib yuborsa-chi. Va. Eng мусор narsasini berdi o'zi ham. 12 ta. Xo'sh, biza 40 ta mulkoinli bo'ldik, tekindan tekin. Ну, нормальный. Endi biza buni ko'tarishga harakat qilamiz. Boribizcha ko'taramiz. Xo'sh, PUBG'ga o'tib olamiz birinchi bo'lib. Meni bitta yoqtirgan keysim bor. O'shandan ochaman hozir. Qani, o'qiysiz? Qayoqda qoldi? Qayoqda qoldi? Qayerda qoldi? Mana. Mana mushi. Mana shuni ochamiz. Xo'sh, ketdi. Nima tushsa tushsin. Xo'sh, mana shularni berib tashlasachi. Xo'sh. Voy, eng мусор narsalardan bittasi bu pichoq. Pichoqdan berdi. Ну, mayli, ko'tarishga harakat qilamiz. Nechta tikaylik? 12 ta tikaylikmi, bolalar? 12 ta. Yo 86 tasini ham tikaveramiz. Aya, 12 tani o'zini tikamiz. Xo'sh. Voy. Mana shu yerda ham nina bo'ladimi? Shunaqa ham omadsiz bo'lamanmi? Va xo'ye. Mayli. 9 talikdan ochamiz. Boshqa umid ham yo'q bizda. Boshqa keys ham yo'q. Qimmatroq hammasi. Qani. 9 talik. Mana hamster. Qani, ketdi, bolalar. Ketdi. Voy, bu ham мусор manimcha. Yo'q. AUG 52 ta ekan, прикинь. 52 ta ya. Qanday 52 ta bu? 52 ta. Qani? Mana. 0.31% ekan, tushishi. Axo'ye. Zo'r. Ну, mayli. Вообще zo'r bo'ldi. Endi курица dan ochib ko'ramiz hozir. Ha, yana 24 taga 30 ta qoldi. Nima ber? Mashina to'xta. To'xta. Yes! Nechta? 197 ta bo'ldi. Nima bo'ldi? Vahuye, 227 ta bo'lib ketdi. Ha, biz buni обязательно chiqaramiz, bo'ldi, chiqish kerak, bolalar. Tekindan tekin уже 120 UC bor. Да, 120 UC bor. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Sizlar ham tekindan tekin shunaqa 120 300. 350 UC yutib olishinglar mumkin. Mabodo bizani Telegram kanalimizga o'tib, tekin keysdan olsanglar, to'plab-to'plab, shunaqa qilib ochsanglar, menga o'xshab shunaqa UC chiqarib olsanglar bo'ladi. Sizlar ham akkauntinglarga. O'shaning uchun birinchi, обязательно birinchi bo'lib Telegram kanalimga o'tib olinglar, bolalar. Hozir biza 120 UC chiqarsak bo'ladi. 120 o'ylayapsizlarmi? Ну, maza qildim to'g'risi. 120 UC. 120 UC nechtasi hozir? Nechtasi? 196. Mana 120 UC chiqarib olsak bo'ladi. Hammanglarga omad, bolalar, sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi. Yana biza bu oy oxirigacha 1K bo'lishimiz kerak. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar.